Bollar sizler yakında Jahon Chempionatiga ketayotgan ekansizlar. Jahon Chempionat shunday narsada, har bir vazirlikda bir marta beriladi-da. Masalan, o'smirlarda, yoshlarda u bir marta beriladigan narsa. Chunki vaqt o'tadi, keyin kattalarga o'tasizlar. Chunki bu yoshlarning birinchi bir marta shu Jahon Chempionati bo'ladi. Keyingisida u sizlar kattalar o'rtasida qatnashlaringiz. Shuning uchun nima demoqchiman? Har bir narsadan unumli foydalanish kerak. Harakat qilinglar, g'ayrat qilinglar, borlaringni beringlar, beringlar keyin afslanmay degan bo'ldi. Bor kuchlaringni beringlar. Qancha qilsam ularning xalqimizni, o'zbekistonimizni Osiyo chempionatida YouTube yo'llanma olib, endi davomini Xudo xolasi Jahon chempionatida qilasizlar. Inshaalloh ishonamiz sizlarga. Argentina bilan boshlab bersalaring bizni o'zimizni Messilar bor, o'zbek Messilar. Xudo xolasi o'zlaringni ko'rsatasizlar. Mana ko'rib turibsizlar, jahon jamiyatida 3-4 marta qatnashgan akalaring boksdan jahon chempionatlarini yutganlar. Jahon chempioni bo'lish bu boshqa narsa-da. Qatnashish o'z yo'liga, lekin jahon chempioni bo'lish u boshqa narsa. Futboldan futboldan bu degani u hamma narsadan, hamma sportni nima qiboradi-da, yuboradi bu narsa. Futboldan jahon chempioni bo'lish bu tarixni tarixida. O'shaning uchun sizlarga omad, Alloh yor bo'lsin. Kimligimizni bildirib, nafaqat boshqa sportda, inna futbolda ham bayichiliklaringni, mana shu o'zaringizga jangchi ekanliklaringni ko'rsatib, Xudo xolasi kelinglar. Sizlarga omad tilaymiz. Mana akalaring ham Isroil sizlarni gapirdi. Men sizlar Osiyo chempion bo'lganingizda Amerikada edim. Ertalab qaytasizda sizlar mag'lub bo'ldi. Uyqudan turib qarasak, Osiyoni yutdi degan nima o'tyapti. Ular futbolda orqada patan turgan qistirib, prezident bo'lib turgan qistirib borib bosish kerak. Ortiga yo'l yo'q, bir marta beriladi jahon chempionati. Bu qaytib borasiz ham yo'qmi, Alloh biladi-da. Jahon chempionatiga keyin borlarim yo'q, tushib berilgan payt bosib olish kerak-da. Hamma komanda bir bo'lib bosish kerak. Tarixga kirasizlar. Agar jahon chempionatida bo'lsa, u chempion bo'ladi. Agar o'rin egallab qolsa, tarixga kirasizlar. Inshaalloh. Chunki guruhda ham ko'rdik, Argentinadan boshqasi Slavi komanda degan. Guruhdan chiqadi Xudo xohlasa. 8-taligi kirgan bor. 94-da. Kirgan sakkiztaligi. Sizlar ularni rekordini buzdingiz. Uje medal olish kerak. Uje keldi. Bu vaqt keldi. Bu vaqt keldi. Uje ularni nima uyi sizlar ancha kuchlisizlar. Sizlar o'yinlaringni ko'rdik, demak, ancha zo'r sizlar. O'zim qo'l o'yinlaringni Fransiyada balet qilganman. O'zimdan avtomatik ketib hech narsa kamchilik ko'rganimiz yo'q biz. Xudo xolisa. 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 Birinchi Madridga. Madrid Urugvayda oxirgi kasbni o'ynadi. Bu 3-chida, 14-chida bu sanlarda. Futbol hammamizning sportimizda, shuni bil. Hammamiz futbol o'ynaymiz. Hammamiz yaxshi ko'ramiz futbolni. Men ham hammamiz futboldan katta bo'ldim. Futbol o'qishi sportda, uni farqi yo'q, qaysi sport bo'lsa futbol o'ynaydi. Futbol bunda qaraganda qanday bu skaska bonovida bu bir mucizada topni tepish, topni bu iskustvada futbol ko'chada ham shu futbolda pas o'ynab ketaverasa uni joyi yo'q futbolni hamma joyda o'ynasa bo'ladi. O'tir Hasan bor. Salom tengsek, ne? Ya qara, ya qarshimsan? O, qara. Rossiya, Rossiya qop ketdi mana uni. Bo'ldi. O'tir. Lekin mana bizani bo'lib qoldi shu hammasi.
Rahmat aka. Davay. Doktor.